haqiqiy omonatdor sodiq tijoratchi haqiqiy mo'min odam qanaqa bo'ladi desa ibodatda bo'ladi bir ikso'm foydali kelayotgan joy bo'lsa ham to'xta hozir man namozimni o'qib kelay keyin gaplashamiz deydi namozini qazo qilmaydi zakotini man qilmaydi ollohni zikridan to'zilib faqat bozorda o'tirib soqqan sanab o'tirmaydi ollohni zikr qiladi ibodat qiladi ya'ni namozlarini o'qiydi birodarlar bugun sizni bizni ibodatimiz o'shunaqa ya'ni bugun sizni tijoratlarimiz ibodatlarimizdan to'sib qo'yayotgan bo'lsa unda olloh saqlasin biz erkak emas ekanmiz unda aytavering o'zizga biz erkak emas ekanmiz mana man agar man namoz o'qishdan to'silsam biznesimni ketidan tijoratim ket man erkak emas ekanman shu yerda o'tirganlar ham namoz ibodatimiz bizni qilayotgan kasbkorimiz ishimiz tijoratimiz bizni namozdan to'sib qo'yayotgan bo'lsa biz, unda biza hali haqiqiy erkaklardan emas haqiqiy dovyuraklardan emas ekanmiz chunki mezonni bizga kim qo'yib beryapti Allah olloh taolo qo'yib beryapti